Agar sizlar olmasanglar, men o'zim kesib qo'yaman. Xo'p, xolajon, ozgina kutib tursangiz, bilan tugatishim bilan o'zim sochlaringizni chiroyli qilib qo'yaman. Anoyi. Xo'p. Rostdanmi? Rostdan. Munis, sen qimmatchisan-ku. Voy. Endi onaxonlarga chegirma qilib beramiz-a? Nech pulga qilib berasiz? Yarim pulini bersangiz bo'ladimi? O'zi 200 ming pulimiz bor edi-da. Maylimi? Mayli, bo'laveradi. Siz o'tirib turing, xo'p, xolajon. Hozir tez bo'laman. Xo'p. Shu yergami? Anoyi. Sizga rahmat. Qayerda o'tirsizlar? Mana shu yerga o'tirib tursak bo'ladimi? Mana bu yoqqa o'tiravering. Kel, qo'ylab turamiz. Bo'pti. Men hozir klientim keladi, chaqirib yuborarsan. Qizlar yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qizlar rahbarimiz kelyapti. Voy, eshitdinglarmi? Yangi rahbarimiz shunaqa chiroyli ketib borgan ekan. Lekin buni ustiga qizlar juda ham qattiq bo'lagan. Hamma joylarni tozalab chiqinglar. Men o'z ishimni qildim, qizlar. Bo'linglar. Qizlar tezda hamma yo'lni yig'ishtirish kerak unda. Voy, buncha o'qima qilasan, Men o'qima qilmayman. Hormanglar. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salom qani? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismim Omina. Men shu salonning yangi rahbariman. Seni o'sha kungi tiling uchun ishdan haydab